O'zbekiston rasman Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida kuzatuvchi davlat maqomini oldi. Наблюдателя при Евразийском экономическом союзе. Если вы согласны, то мы примем такое решение сейчас же. Вижу возражения, поэтому позвольте мне от вашего имени, от лица глав государств ЕАЭС искренне поздравить президента Республики Куба и президента Республики Узбекистан с предоставлением их странам статуса государства-наблюдателя при Евразийском экономическом союзе. Венеция яна чокмоқда. Aholi mazkur holatga deyarli ko'nikib qolgan. Shunday bo'lishiga qaramasdan bu safar zarar hajmi ozgina ko'proq. Chunki taniqli San Marco soborining pastki eng qadimiy qismi suv ostida qolganligi aytilmoqda. Rossiya yadroviy urushga tayyorgarlik ko'rmoqda. Rossiyaning yadroviy kuchlari mashg'ulot o'tashga kirishdi. Bu vaqtda Buyuk Britaniya nashri xabar bermoqda. Nashr, shuningdek, Moskvani yadroviy urushga tayyorgarlik ko'rishda va G'arb bilan ziddiyatni kuchaytirganlikda aybladi. Britaniyalik siyosiy sharhlovchilarning ayrimlari bu fikrga qo'shilmadi. Ularning fikricha, dunyodagi barcha mamlakatlar bu kabi mashg'ulotlarni o'tkazib kelmoqda. Yana bir sharhlovchining so'zlariga ko'ra, Qo'shma Shtatlar har yili bir nechta qit'alar aro ballistik raketalarni va suvosti ballistik raketalarni sinovdan o'tkazadi. Shuningdek, o'quv bombalarini ham sinab ko'radi. Birlashgan Qurollik Mudofaa vazirligi nashrda e'lon qilingan ushbu ma'lumotga rasmiy munosabat bildirmagan. Xonanda Jahongir Otajonov YouTube'dagi zikrdan boshqa barcha qo'shiqlarini o'chirib tashladi. Xonanda Jahongir Otajonov o'zining Instagram sahifasida shariatimizga to'g'ri kelmaganligi uchun san'atdan voz kechdim deya video murojaat qoldirgan edi. Xonanda video murojaatda muxlislardan barcha qo'shiqlarini o'chirib tashlashlarini ham iltimos qilgan. Jahongir Otajonovning YouTube'dagi rasmiy kanalda 343 mingdan ortiq kuzatuvchi bor. Xonandaning barcha konsert dasturlari, qo'shiq va kliplari ushbu kanalga joylangan edi. Jahongir Otajonov video murojaatda aytilganidek, YouTube'dagi umumiy hisobda 84 milliondan ortiq tomosha qilingan barcha qo'shiq, video klip hamda konsert dasturlarini o'chirib tashladi. Xonandaning rasmiy kanalida hozircha Ali Otajonov bilan birgalikda kuylangan Zikr nomli ashulasi o'chirilmay qolgan xolos. Ma'lumot uchun, bu o'zbek shou-biznesi vakillarining Alloh yo'lida san'atni tark etishi bilan bog'liq birinchi holat emas. Bunga qadar aktyorlar Farruh Soipov va Sherzod Bin, xonandalar Sardor Rahimxon va Ummon guruhi xonandasi Shohruh ham san'atni tark etgani ma'lum qilingan edi. Toshkent-Moskva-Toshkent yo'nalishida maxsus poyezdlar qatnovi yo'lga qo'yilmoqda. Pandemiya davrida Rossiya Federatsiyasida qolib ketgan o'zbekistonliklarni mamlakatga olib kelish maqsadida Toshkent-Moskva-Toshkent yo'nalishida maxsus poyezdlar qatnovi yo'lga qo'yilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi hamda O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi, shuningdek, O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati rahbariyatining rossiyalik hamkasblari bilan olib borgan muzokaralar natijasida shunday qarorga kelindi. Jumladan, joriy yil dekabr oyining 14-21-28 sanalarida Moskva-Toshkent yo'nalishida poyezdlar qatnovi amalga oshiriladi. Mazkur poyezdlar Moskvadan soat 22:28 da jo'naydi. Ushbu poyezdlarga faqat bir tomonga, ya'ni Moskva-Toshkent yo'nalishiga chiptalar sotiladi. Yo'lovchilarga qo'shimcha qulaylik yaratish maqsadida chiptalarning elektron sotuvi yo'lga qo'yildi. Moskvadagi O'zbekiston fuqarolarining yaqinlari O'zbekistonda turib, ularni shaxsini tasdiqlovchi hujjati nusxasi bilan O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati veb-sayti orqali chiptalarni elektron tarzda xarid qilib olib, jo'natishlari ham mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlarni Toshkent shahrida 1005 qisqa telefon raqami, joylardagi temir yo'l kassalari hamda ma'lumotlar byurosidan olish mumkin. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Gurbanguli Berdimuhamedovning telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi. Suhbat avvalda davlatimiz rahbari Turkmaniston yetakchisi va qardosh turkman xalqini mamlakat betarafligining 25 yilligi bilan samimiy muborakbod etib, eng ezgu tilaklarni yetkazdi. Savdo, sanoat kooperatsiyasi, qishloq xo'jaligi, energetika, transport va tranzit, hududlar aro rishtalar va gumanitar dasturlar kabi muhim sohalardagi hamkorlikning ustuvor yo'nalishlari belgilandi.
Yoshlar ittifoqidan pulini ololmayotgan tadbirkor ochlik e'lon qilmoqchi. Ijtimoiy tarmoqlarda jizzaxlik tadbirkor, Jizzax real qurilish ta'mir mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari Shuhrat Sotvoldiyev Toshkentda Yoshlar ittifoqi binosi oldida ochlik e'lon qilib, o'zini o'zi o'ldirmoqchi bo'lganligi haqida xabarlar tarqaldi. Tadbirkorning ta'kidlashicha, u Yoshlar ittifoqi uchun 14 milliard 343 million so'mlik binoni o'z mablag'lari hisobidan qurib bitkazgan. Ammo 9 milliardga yaqin pulini haligacha undirib ololmayapti. Shuhrat Sotvoldiyev, Yoshlar ittifoqi rahbarlari 1,5 yildan beri pulimni bermay, meni sarson qilishyapti degan. Tadbirkorning O'zbekiston Yoshlar ittifoqi raisi, bosh prokuror va bir qator internet nashrlariga murojaati bayon etilgan xati hozirda ijtimoiy tarmoqlarda faol muhokama qilinmoqda. Yoshlar ittifoqi buyurtmachi tashkilot Yoshlar qurilish investning quruvchi oldidagi jami qarzdorligining 9.10 4 milliard so'm qismi qoplanganligini ma'lum qildi. Yana 5.10 6 milliard so'm qarz mavjud. Avvalroq buyurtmachi faoliyati bo'yicha audit o'tkazilgan va natijada qator moliyaviy kamchiliklar aniqlangan. Rossiyada koronavirusdan rekord darajada o'lim. Sutka davomida 613 kishi vafot etdi. Rossiyada 11 dekabr holatiga ko'ra yana 28585 kishi koronavirusga chalinganligi tasdiqlandi. Bu bir kun avvalgi ko'rsatkichdan 658-taga ko'pdir. Eng ko'p kasallanganlar Moskvada bir sutkada 7215 kishi, Sankt-Peterburgda 3779 kishi va Moskva viloyatida 1370 kishini tashkil etmoqda. Kasallanganlarning umumiy soni 2,597,711 nafarga yetdi. Shtab ma'lumotlariga ko'ra, so'nggi bir kecha kunduzda bemorlarning yana 613 nafari infeksiyadan vafot etdi. Bu kuzatuvlar boshlangandan beri sutkalik o'limlar soni bo'yicha eng yuqori ko'rsatkichdir. Mamlakatda bahordan buyon jami 45,893 kishi koronavirusdan vafot etgan. Sog'ayganlarning umumiy soni 2,059,840 nafarni tashkil etmoqda. Shu jumladan o'tgan sutka davomida kasalxonalardan 26,171 nafar bemor tuzalib chiqqan. Mamlakatda koronavirusni aniqlash uchun 81.5 milliondan ortiq laboratoriya tekshiruvi, shu jumladan so'nggi 24 soat ichida 543 mingta test o'tkazilgan. Avvalroq Rossiyada koronavirus oqibatidagi o'limlar bo'yicha haqiqiy holatni Rostart ma'lumotlaridan bilib olish mumkinligi, lekin u yerda ma'lumotlar juda kechikib berilishi va Stop koronavirus RF saytida ko'rsatilgan o'limlar soni bo'yicha to'g'ri kelmasligi, ular mamlakat bo'yicha o'rtacha 4-5 marta ko'proqligi ma'lum qilingan edi. Keyinroq bosh vazir o'rinbosari Tatiana Galikova holatga izoh berib, Rostatning koronavirus bilan bog'liq o'lim statistikalari ishonchli ekanligini aytgan. Uning so'zlariga ko'ra, shtabning kunlik statistik ma'lumotlariga faqat ilgari PCR testi natijalari ijobiy chiqqan odamlarning o'limi kiritiladi. Rostat statistikasiga koronavirus o'limining asosiy yoki qo'shimcha sababi sifatida aniqlangan barcha holatlar kiritiladi. Ayni damga qadar olingan va sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat. Voqealar rivojini doimgidek bizda Kun zamon informatsion dasturida kuzating. Salomat bo'ling.